Nega ayamaydi odamni odam? Urib sindiradi qalb shishasini. Bir kun uvoz solib yig'laydi olam. Qiyomat qoyimga yetishgan kuni. Nega ayamaydi odamni odam? Tilin qurol qilib tutadi o'qqa. Jigardan jigarga yetganda sitam. Borki aqidalar chiqadi yo'qqa. Nega ayamaydi odamni odam? Ko'zlar bir-biriga qadaydilar cho'p. Nega dunyosining adolati oz? Nega yaxshidan yomonlari ko'p? Nega ayamaydi odamni odam? Mehr deganiga kelmoqda qiron. Nega ochligidan o'lib qolsa ham ilonni yemaydi hech qachon ilon? Nega ayamaydi odamni odam? Qancha bo'lgan sari bo'lay der o'zim, dunyo dunyoligin qilgandan beri qarg'a cho'qmaydi qarg'aning ko'zim. Nega ayamaydi odamni odam? Ko'nginni og'ritib, ko'nglini xushlar, nega osmonning bir qarichini talashib bir-birini qirmaydi qushlar? Nega ayamaydi odamni odam?